Bismillahirrohmanirrohim deydi. Подписчик larimiz ko'payib ketadi. Xudo Gapirib gapirib. Kam pul ekan biladi deb. Qo'llab turing, qo'llab turing. Qo'llayotganingizni oling. Ko'proq ko'ryapti. Qo'lab, ay, ani. Akam akasi. Saling, savol. Bunaqa saling, Savol. Turadi, taxtakachilaringiz chiroyli ko'rinadi. Reklama qilib qo'ying. Reklama qilib qo'ying. 10 000 so'm. 10 000 so'm olingan taxtakachilar. Bozorga. Reklama olamiz. Gapirib gapirib saling, nima solayotganingizni. Shalg'om. Nima bu? Bitta sabzi. Dim go'zal bo'ldi. Hozir bunga 10 litr sut solamiz. Soling. Ovqat qilishni bilmaydiganga o'xshab. To'g'ri. 10 litr suvimizni soldik mana. Endi qaynab chiqishini bolaymiz. Ungacha yopishib ketgan bunaqa домашний chuchvaralarimizni ajratib turamiz. Mana. Mana chuchvara ajratish tayyor bo'ladi. Yopishib qolibdi faqat. Qo'limizga yopib ketdi-ku. To'rtdan 8 bo'lib ketdi. 30ta. 30. 28ta bo'ldi. Yo'q, 31 bor. 32. 32, 34. Sanab sanab kishi boshiga 10tadan sanamiz. 52, 54. Mana idishimiz yo'q edi chuchvara solishga. Maniki alohida oq suvda, qolganlarniki qizil suvda. Ko'pligini olish kerak. Anulari chiqib ketib qoladi. Ko'p olishni ham qo'yadi. Yo'q, davom etamiz. Qaynadi. Endi hozir chuchvaralarni solamiz. Sovuring, sovuring. Qo'lingizni bu yoqda jay darajasiga. O'zbekcha jay daraja ovqat qilinmoqda. Ey bolam, Yerlarga tashlab qo'yib. Bo'ldi. Sekin, Nima qilay? Nima qilay? Videomizni buzma. Ha, o'zingizgina olib qo'ying. Bu собственный qaynisining uchun. Bering, hojam. Sho'rvali. Dietada bor. Hozir mana bu bola bir narsani boshlaydi. Ey, chiqdi. Bir xil ovqat to'q borib, hamma och qolib. Nima to'kib Ovqatni Chuchvaramiz pishyapti, ustiga suzib chiqdi-da. Mana pishdi chuchvaralarimiz. Endi xudo xohlasa tutamiz buni. Yeb yetishadi. Og'izga ahamiyat bermaysizlar. Olmadi. Olmadi.